Шварцер, Germaniya. Jang referisi Maykl Martin. Demak, Amirxon Alxo'jayev hamda Magomed Saliyev qarama-qarshiligini kuzatamiz, do'stlar. 74 kilogramm vazn toifasida bo'lib o'tadi. Barchasi tayyor va birinchi raund boshlandi. Biroz avval dog'istonlik jangchi deb adashibman, chechenistonlik jangchi ekan Ahmad klubidan. Demak, birinchi raund start oldi, low kick bilan boshlab berdi Magomed. Ha. Magomed Saliyev 15 ta jang o'tkazgan. 11 ta g'alaba va 4 mag'lubiyat. Alxo'jayev esa 12 ta g'alaba. Oyoq zarbalari yaxshi ishlayapti. Mag'lubiyat. Oo, yaxshi vaziyat, yana bir. Oo, davom ettirishi mumkin. Aylanma zarba. Oo! Qanday kutilmagan nokaut, do'stlar! Oh! Oh. Albatta, kutilmagan zarba doim og'irroq bo'ladi. Kutilmagan zarba doim og'irroq. Hujumga o'tib, himoyani ustida. Turishga harakat qilyapti endi hamyurtimiz. Bu albatta jangchi instinkti. Lekin biroz dam olish kerak. Magomed Saliyev ham hozir raqibga hamdardlik bildiryapti. E'tibor bering. Ko'zini uzgani yo'q raqibidan.